Hammaga assalomu alaykum. Bu videoda biz dunyoni yo'q qiluvchi 3-qismga keldik do'stlar. Sizlar bilan bugun biz Kira bilan men Artyon do'stlar, qani videoga boshlaymiz. Video boshlamadan avval kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying, iltimos. 100 ta yoz qoldi, tezroq bo'linglar. Juda tez gapiryapman, juda tez o'yin kerak. Давай videoga boshlaylik. Eh, Kira qayerda ekan? Kira, Kira, qayerdasan? Arti, menga yordam ber. Nimaga? Qayerdasan? Belkuragim yo'q. Belkurakcha berib tur. Belkurakcha hozir yosayman, to'xtab tur. Bersak, temir, Yasa. temirim bor. Kerak menga hozir. Juda tez yasaymiz, брат lar. O'yinni tez bitirish. В общем, dunyoni tezroq. Qayerdasan endi? Belkurak yasadim-ku. Orqangdaman-ku. Orqamda hech kim yo'q-ku. Oldingda turibman-ku, menga qarab turibsan. Jinnimisan, shu yerlarda sen bormisan? Nima, yuzimga baqirib turibsan-ku. Qayoqqa tipirchilamasang-chi? Ber deganda bererdi. Nima balo qisnasanmi nima? Meni лох ko'ryapsanmi? Ha, butlar qayergadir kirib ketibsan. Ismingni ko'ryapman, лох ko'rma, tushundingmi meni? Yolg'on gapirma. Orqangda turibman-ku. Hozir men seni topaman, ay, 5-6 ta uraman. Yo'q, mani qashma. Ma bel kuragingni ol. Ber. Ma bu yerda. Buk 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 buk. Xo'p, mayli. Tezroq sindiraylik. Kavlaylik. Nima bo'lsa ham. Kerak. Nima bo'lsa ham tezroq qilaylik, nima bu? Shunda tezroq. Avvalgi turganday do'stlar. Hali bittagina zotga ham tegmadik. Zotga emas, blogiga. Blogiga, в общем, mana Kiraning avvalgi sandiqi, yana bu Kirani sandiqi, bu ham meni sandiqim. Qanday zo'r. Yo, pastga qarasan, o'lasan. Nimaga? Qara. Tush sen o'sha yoqqa tush. Yo'q, qo'y, hech kim bilmaydi. В общем, ma'badlarni men yo'qib kelaman, ey do'stlar. Eh do'stlar, biz shuncha paytdan beri kamgina bo'lsa ham, ko'pgina bo'lsa ham munchagina sinapoya qildik. Bizni niyatimiz, endiki maqsad qo'ygan maqsadimiz pastga qarab kovlash. Mana bi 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 bi. Mana bu yerda kon ham chiqdi dani, eh. O'zimizga biz 5 tadan кирка yasab oldik. Hech sinib sinib borib kelaveramiz, o'sha yerga blok qo'y, bloklarni tashlab kelamiz. Shunaqa qilgandan ko'ra лучше tezroq qilganimiz yaxshiroq. Moy chiqdi. O'zi ham moy ham kerak bizga, bilasanmi? Shag'allarni ham olib qo'y. Nimaga deganda o'q yasaymiz. Menda bel kuragimning kuchi juda ham past, moy chiqdi menda ham. Menda juda ko'p chiqyapti. Iya, Nima? hech. Sindirsangchi? Sindiryapman. Menda ham chiqyapti. To'xta, to'xta. Cho'tlarni sindiray. Bos belkurakda. Qoch. Men ham yordamlashaman-u, lekin hozir tugab qolsa kerak. Sen bloklarni o'qib chiq. Кирка da qilmadigan joyini кирка da qilib chiq. Yo, inshaalloh tugamaydigan bo'lib qoldi shekilli. Men bir res bloklarni qo'yib qaytaymi? Bor. Sen boya qo'yib qaytding-ku. Ha, qo'yib keldim. Meniki to'ldi. O'sha uchun sen в общем o'tirib tur, men hozir kelaman. O'tirib turmayman, men bu yerda ishlayman. Ishla, ishla. Do'stlar, nahotki bilmaymiz-u. Qanchadan уже 100 nechta yoki 200 nechta yoki 300 nechta стак. To'xtanglar. Bo'ti, bo'ti, mana bo'ti bor, bo'ti bor, bo'ti, bo'ti, bo'ti. Bo'ti bo'ti deganda nima u bo'ti bo'ti? Yana bu, в общем, shunaqa deganda qaranglar. Baxuyalardan hisob kitobimga ko'ra 300 ta menimcha 300 yoki 250 ta yoki 200 ta. Foiz to'g'ri chiqsa so'nash kerak. Arti, Nima? yana biz o'sha yoqqa kelib qoldik. Kongami? Hech qisi yo'q. Yana past. Qanaqa kon bilasanmi? Oddiy kon emas. Sho'g'illar koni. Так, axlatlarni axlat joyiga. Eh, сразу dunyoni yo'q qilish maqsadimiz bor-u, bizga hali qancha vaqt kerak. Bo'lmaydi uncha vaqt. Juda ko'p bloklarni sindirishimiz kerak hali. Maqsadimiz juda katta, bilasizlarmi? Bizni maqsadimiz tugamaydi, bilasanmi? Ha. Так. Men bloklarni qo'yayotgan paytim bir narsaga qaradim, meni sandiqim to'lyapti. Meniki to'ldi, ikkinchisi to'lyapti. Ko'rgan bo'lsang. Shag'alni bo'tga, buni bo'tga, ana sig'dirsa bo'larkan. Так, blok yana qolibdi mana. Ha. Yo'q, buncha shag'alni qachon sindirib bo'laman? Hozir men 5-6 ta belkurak ham yasayman. 5-6 emas, 3 ta, har kimga ikkitadan bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Так, сразу bunday. Va mening belkuragim sinyapti. Bunday kutamiz. 1, 2. Ko'mir chiqdi, kerakmi ko'mir? Avval bizda juda kam desam bor ekan biroz, iya. Senda qancha bor? Mendami? Hı. 24 ta. Jami 24 ta ekan. Jam ko'mirimiz 24 ta da tushgan bo'lsa. Menda 27 ta. Mayli, boryapman. Kel, Так. kel. Ovqatim bu yerda, bunim bu yerda, aha. Sen parlarni, ovqatlarni qaysi sandiqqa qo'yding? Qo'limda edi, parlar narida edi. Mayli. Hozircha qo'limda ham bor. Ye ko'rsha palak. Yo'q, ha, qayerdan kelasan sen? Nima bordi? Zombi. Bashargas. Ya bo'ldi, shuncha mehnatimizga like bosib kanalga obuna bo'ling, iltimos, juda charchadik. Biz necha kundan beri tinimsiz ishlaymiz. Hech kim hali obuna bo'lgani yo'q, bo'libdi, lekin 2 kishi. Undan odam bo'ldi. Odam deb sizni biz nima qilgandik, video qo'yapmiz, like bosmaysiz. Do'stlar, yangilik aytaymi? Ayt. Sen aytgan eding-ku menga. O'sha narsani aytaymi? Nima aytgandim? Yoki keyin aytasanmi? Nima aytgandim? Yo'q, bana koshmar, kela olasanmi? Keldim. Qo'limga blok sig'mayapti. Temirni ham ol. Bor o'zing qo'y, o'z bloklaringni o'z sandiqqa qo'yib qo'y. Temirlarni olib u yoqqa ko'mir bilan tashlab kelaman. Pishirib kelsangchi, men temirlarni ham. Ber. Avval men ungacha kavlab turaman. Yana do'stlar 5-6 daqiqa stopga olib turaman. Nimaga deganda bu shag'allarni sindirinchak tong otadi bir tun bilan. Obshim kelamiz do'stlar, kerak. Aytdi, aytgancha tong otgan ekan, boya tun edi. Ha, tong otdi. Qo'y, Kira, mana ovqat ketiryapman. Qancha deding? Qo'lim pastda oldi. Yo, Aksiyaga yangiligim bor. bedrokkacha kelibmiz. Ha. Nima? Senga yangiligim bor. Nima yangilik? Ko'rsataymi? Mana bu Mana qara. Nima? Qani? Qara. Bu yoqda. Qo'limda. Ye, olmos chiqdimi? Ha, chiqdi. Bedrokkacha kelsak chiqadi-da, amma bu yerda Naq 7ta chiqibdi. Ikkita kirkaga bo'ladi. Do'stlar, lekin biz bunaqangi g'irrom o'ynamaymiz. Faqatgina выживание da. Iya. Qoch. Выживание da kreativga o'tmaymiz. Hech qachon ham bu obsidianlarni to'kish muncha qiyin sindirish. Yo, banro, suv qo'yib To'xta. Ye. Hammasi chalkashib ketdi. Sindir. Hop. Tak, sho'tga shunday qo'ysak, ye. Men suvni olib qo'ydim. Suving bor mana. Yo'q, Yo'q, o'lyapsan. Yo'q, mana ko'ra. Meni suvim ketdi. Senikimi? Ha. Mana turibdi. Lavalarni yopish ham juda qiyin bo'lyapti. Bir gap aytaymi do'stlar? Sizlar bilan 4-5 daqiqada beri ma'mulasi teshkarga chiqib ko'rsatamiz, qancha blok sindirdik va har qaysimiz 10 ta kirka yasagandik. Hozir bittadan qoldi. Tomonga sindirmang, lava bor u yoqda. Hech qisi yo'q, bitta sindiray endi. Obsidianlarni ham sindiramiz. Nimaga? Olmos kirka zot qilgandan keyin. Yo'q. Ha, Suv, mana shunaqa lava deganni yomon ko'raman, bilasanmi? Bilaman, bilaman. Men ham yomon ko'raman. Tez tez bo'l, videoni. Endi bu tomonga kavlab ketaylik. Xo'p, mana shu yerni tegizlayapman-ku. To'xta, bo'ldi. Ha, ketdik. Qolib ketdi, mayli. Do'stlar, bitta savolim bor edi. Shuncha mehnatimizga. To'xtab tur. Xo'p, mayli, ayt. Mehnating bilan meni charchatavording. Do'stlar, sizlarga bitta savolim bor-da. Ha, bu nima deydi? Redstonemi? O'shalar nimaga yorug'lik tarqatadi o'zidan? Qaranglar, yorug' bo'lib turadi. Blogi ham, o'zi ham. Bilmayman. Tushunmayman, Artidan so'rasam, bilmayman deyapti. Endi botdan menga o'xshab. Sen mendan botsan. Nimaga aytaymi? Uni temperatura deydi, energiya oladi. Qo'lingni tegsang yonib ketadi. Shuni o'chirish ham mumkin edi. Чё-то o'chmayapti. O'chmaydi u narsa. O'chadi, o'chadi. Jinnimisan? O'chdimi? Yo'q, yo'q hali. Xo'p, mayli, tashqariga chiqamizdan. Suv bilan mana qilsak o'chadi desam. Rostdan ham o'chdi. Men senga Pastga o'chadi. qarang, tepadagi qarang. Sindirma, bo'ldi. Endi tashqariga chiqib, do'stlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz-u va ketamiz. Qani? Voy, stopga emas ekan. Tashqariga bitta chiqishni ham ko'rsatadi. Ha, mana shuncha mehnatimiz uchun like bosmasangiz xafa bo'lamiz. To'xtama bitta ham. Obuna ham bo'linglar. Hech ham ko'p mana bu yerda esa kirib portladi Artin dastidan. To'xta, menga qarash. Kutib tur. Ey, creeper orqamdan kelib la'nat portlab qoldi. Hali ham men tirik qoldim. Bu yerda ham o'shanaqa narsa. Так, kerak. Oradan qon ham chiqdi. Bunaqada men отравление bo'lib bir kun yiqilib qolaman. Nimaga bunday? Shuncha mehnatimizga iltimos bitta like bosib qo'ying va kanalga ham obuna bo'ling. Iltimos, sizdan shu videolar Albatta tugay. bo'lishadi, namuncha yalindingiz. 100 taga men tezroq yetay deyapman-da. Mabudlarni gapirmasa ham bo'ladi. Balki- Hali 3-qismi-ku bu videoni. Ti, Ha, nima edi? aytaymi? Nima, ayt. Sen boyagi oqshomgi aytgan narsa gapingni aytaymi? Ayt. Obunachilarga. Nima gap Xafa aytma? bo'lmaysanmi? Nima gap aytdim? Aytaymi? Ayt. Xo'p, eng keyingi oxirgi videomizda, mana shu videoni oxirgisida aytaman. Oxirgisida nima deyapman man? Aytgandim-ku menga boya. Ha, boya. Ha, esimga tushdi. Yo'q, bu o'zim aytaman u narsani. Sen Yo'q, men aytaman. men bilan qo'shilib, mana qarang Men do'stlar. aytaman. Endiki niyatimiz. Kira, bloklarni qo'yaver. Mening Hozir. hamma to'plagan bloklarim mana buncha, mana buncha hisoblab, keyingi videoda sonini aytamiz. Bu Kiraninki ham buncha va buncha. Va bu yerda yo'q, bu yerda temir ham boya ko'mladik. Va Endi yana temir bor qo'limda. Xo'p, mayli, mana pechkalarda bo'm-bo'sh. В общем, do'stlar, shu yergacha ko'rgan bo'lsangizlar, sizlarga katta rahmat. Kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kira bilan keyingi qismda ko'rishguncha deb qolamiz, do'stlar. Aytay, iltimos. Keyin aytasan, xayr do'stlar. Aytay.